Assalomu alaykum hammaga. Yana, xudo xohlasa, заказной mebellar olib borganlarimizni hammasini videolarini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Video oxirigacha ko'ring, layk bosib, kanalga obuna bo'ling. Hamma mebellarni ko'rib borasizlar. Кухонный mebel, to'y mebel, guloq divan, kafe bar, hammasini bilib borasizlar. Yana bir qator ko'raverasizlar. 7 xil funksiyali full мойка deganini qo'yib berdik. Asan. Bu yoq tarafda yana eshik o'tib ketadigan yer, yana bu yerda gaz ballon turadigan yer, bu yerda pechka turadigan yeri, asan сушилка lari bor. Yana. Keyin tortmalarning mini kashkodanlari bor, tandem mexanizm, sifatli. Xudo xohlasa, kimga shunday mebel kerak bo'ladigan bo'lsa, кухонный mebel, to'y mebel, уголок divan, kafe bar, hammasini ishlab beramiz. Yoqsa layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarimiz ham yetib boradi, xudo xohlasa. Bizlarni qo'llab-quvvatlang. Xudo xohlasa, bundan ham boshqa videolarni chiqarib boraveramiz, ko'rib boraverasizlar. Ham baholarni bilib borasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ha, nechik, брат, ko'nglingiz yoqdimi? Ha, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yana, xudo xohlasa, Qo'shko'pir Obod degan yerine geldik. Yine shunday кухонный заказ berdilar, 3 этаж li молочный akrildan tayyorlandi. Sifati zo'r. Xudo xohlasa, shunday микроволновка qo'yib ber dedilar. Shuni planlashtirib, микроволновка joyini o'zini moslatib taxlab berdik. Masalan, gaz joyi, oyna joyi, hamma yeri ajoyib. Endi bir qator ko'rsatadigan bo'lsak, stollari иранский, мойка ning ham yaxshisidan qo'yib berdik. Bu shampun qo'yadigan bor, yani ikki do'shikli shampun qo'yiladi. Narsalar to'g'risini taxlamoqda ekanlar. Ason. Endi tovoq qo'yadigan bor. Kuloblari yaxshi, o'zi tortib ketadi. Narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariya yozsanglar, javobini yozamiz. Kimga shunday кухонный mebel, to'y mebel, уголок divan, kafe bar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Nomerlarimiz 99 021 38 32. Hammangizga rahmat. Yoqqan bo'lsa, layk bosib, поддержка etib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarimiz ham yetib qoladi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yana, xudo xohlasa, shunday etib ajoyib etib mebel taxlab qo'ydik. Kimga shunday mebel kerak bo'ladigan bo'lsa, akril variantdami, shunday ayna qo'yib taxlab berish kerakmi, крашеный MDFmi, bemalol telefon qilaverasizlar. Ajoyib etib, ko'nglingiz yoqadan etib taxlab beramiz. Rangini, xudo xohlasa, farq yo'q, nechki rangda desangiz ishlab beramiz. Oq qora deysizmi, qizil etib ishlab berish kerak bo'lsa, qizil etib ishlab beramiz. Xudo xohlasa, bemalol telefon qilaverasizlar. Nomerlarimiz 99 021 38 32. Xudo xohlasa, har xil mebel tayyorlab beramiz. Уголок divan, kafe bar, кухонный mebel, to'y mebel, hammasini ishlab beramiz. Yoqqan bo'lsa, layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarimiz ham yetib boradi. Bemalol telefon qilaverasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yana, xudo xohlasa, Qo'shko'pir Obod degan yerine geldik. Yana shunday кухонный заказ berdilar, 3 этаж li молочный akrildan tayyorlandi. Sifati zo'r. Xudo xohlasa, shunday микроволновка qo'yib ber dedilar. Shuni planlashtirib, микроволновка joyini o'zini moslatib taxlab berdik. Masalan, gaz joyi, oyna joyi, hamma yeri ajoyib. Endi bir qator ko'rsatadigan bo'lsak, stollari иранский, мойка ning ham yaxshisidan qo'yib berdik. Bu shampun qo'yadigan bor, yani ikki do'shikli shampun qo'yiladi. Narsalar to'g'risini taxlamoqda ekanlar. Ason. Endi tovoq qo'yadigan bor. Kuloblari yaxshi, o'zi tortib ketadi. Narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariya yozsanglar, javobini yozamiz. Kimga shunday кухонный mebel, to'y mebel, уголок divan, kafe bar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Nomerlarimiz 99 021 38 32. Hammangizga rahmat. Yoqqan bo'lsa, layk bosib, поддержка etib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarimiz ham yetib qoladi. Kuzatuvchilar, ina, xudo xohlasa, Urganchdamiz. Кухонный mebel заказ etadilar. Oq akril bilan alyumin цвет akrili kombinatsiya etib ishladik. Xudo xohlasa, bir qator ko'rsatib o'tamiz. Светлый кухонный bo'ldi. Yerdan balandligi 2,5 metr. Stollari российский, 4 santilik, yog'och rangda. Endi xudo xohlasa ko'raverasizlar. Kulob mexanizmlari hammasi yaxshisidan qo'yilib turibdi. Odam chiqsa odam ko'taradi. Yana buning tovoq qadamlari bor. Yana hammasi o'zi tortib ketadi. Chek, ustoba, ko'nglingiz o'rnadimi? Ha, rahmat, bo'ladi, ajoyib. Ha, yaxshi, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarimiz ham yetib boradi. Hozir xudo xohlasa Urganchdamiz. Keyingi manzil Drujba.